السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمونة دنيا ده أمان مسز. الحمد لله يتكز جاني شكر. دنيا ده بلند بر تاغ بار ديشده. خرمت انجز شو تاغ ديك بلند بولسن. وش تاغنين چو قصه ده آب باق قار بار ديشده. كنل انجز شو قار ديك آب باق بولسن. وش تاغنين پس ديگه تشکنده كوب ارچلر بار ديشده. Bugungi savoblaringiz shu archalarning shoxchalaridan da ko'p bo'lsin. Yanada pastga tushsangiz toza buloq bor deyishadi. Qalbingiz shu buloqdek toza bo'lsin. O'sha buloq yoqasida uzun yo'l bor deyishadi. Umringiz shu yo'ldek uzun bo'lsin. Alloh duolarimizni dargohida qabul qilsin. Allohning panohida bo'ling azizlarim.